Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu. Sahabelerinin en badavleti. Hazırki kadar insaniyet tarihinde Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anhu dek baylikki ege bolgen insan kelgeni yok hali. Bir gün Resulümüz aleyhi salatu vesselam ağır bir ümmetleri bile sınavga kaldılar. Katta bir uruş buladigan bo'ldi. Yog'iy bostirib kelyapti, düşman hamle kılıyaptı. Müslümanlar zayıf. Ularda mablag' yok. Ularga bir ot ulov kerak, qurol aslaha kerak. Axir düşman bostiryapti. Vatan, iymon, oila himoyasi. Shunda Rasulimiz alayhi salom o'zlari sahobalarga qarab Alloh uchun qarz beradigan bormi dedilar. Alloh uchun qarz beradigan bormi? Alloh berganingizni minglab qaytaradi-ku. Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu shunda hozirgi hisobimiz bilan qariyib 7.5 kilo keladigan tillani olib keldilar. Olib kelib Rasulimiz alayhisolamning oldiga qo'ydilar-da, Alloh haqqo azza va jalla uchun so'radingiz, men buni olib keldim, mana dedi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu yonlarida turdilar, payg'ambarimiz alayhisolamga qarab, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Abdurrahman ibn Avf savob olaman deb gunohga ketdi. Menimcha uyiga bir dirham qo'ymasdan olib keldi" dedi. Oilasiga hech narsa qolmadi dedi. Peygamberimiz aleyhisselam, "Ya Abdurrahman, bolacha qizga ham biror narsa qo'yib keldingizmi?" dedi. "Ha, qo'ydim" dedi. "Qancha qo'yding?" "Ha, qo'yib keldim." Rasulimiz aleyhisselam qaytardi, "Ey Abdurrahman" dedilar, "bolacha qizni och qo'yib qo'yib bu narsani olib kelsang qabul qila olmaymiz" dedi. "Bolalaringga, oilangga ham narsa qo'ydingmi?" "Ha, qo'ydim ya Rasululloh." "Nimani qo'yding?" Abdurrahman ibn Avf yig'ladilar. Ko'ziga yosh olib, Razzoq bo'lgan Allohni va uni rasulini va'dasini qo'ydim dedi. "Mana shuni qo'ydim" dedi. Chunki Allohni va'dasi haq ekan. Zarracha shubha qilmayapti. Keyin nima bo'ldi? Abdurrahman ibn Avfni haqqiga rasulimiz duo qilgan edilar, molinga ham, oilangga ham baraka bersin deb. Olamdan o'tganda u zotdan qolgan merosni merosxo'rlarga taqsim qilamiz deb maydalaganimizda qo'llarimiz shilindi deb aytadilar sahobalar. Nima uchun azizlar? Chunki tavakkul, e'tiqod mana shu darajada. Shuning uchun biz bugun Alloh haqqo va jallani har bir bergan ne'matiga shukr qilib turar ekanmiz, va'dasi haq ekanligini yodimizda tutaylik.